bugun ijtimoiy tarmoqlarda nurafshon shahar ichki ishlar bo'limi xodimlarining ayrimlari qurolni yig'a olmagani haqidagi video tarqaldi. tarqaldinurahon shahar <laughs> ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'lmasi boshlig'i adurahmon boshliq пододите Тихо все молчат Зампо кадрам вызовите. С ведомостями по стрельбе. Последние ведомость. Ведомости по стрельбе. Журналом боевой полковки. не собрали не знаете знаете или не сможете даже собирать бля смеем чем на болда код полда mazkur holatga ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'ining matbuot kotibi axborot xizmati rahbari bobur to'laganov o'z kanalida munosabat bildirdi bugun internet orqali nurafshon shahrida ichki ishlar bo'limi xodimlari bilan o'tkazilgan kasbiy tayyorgarlik bo'yicha sinovlar jarayonining bir qismi yashin tezligida tarqadi videoda shahar ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmas boshlig'i va ichki ishlar boshlig'ining birinchi o'rinbosari sinov jarayonida ak 74 to'rt o'qotar qurolni yig'ishda xatoga yo'l qo'ygani ko'rsatildi afsuski videoda faqatgina ushbu vazifani bajara olmaganlar namoyish etilgan real jarayonda esa qurolni to'liq va noto'liq qismlarga ajratish yig'ish o'q ok, otish vazifalarini maksimal va a'lo darajada bajargan xodimlar nisbati 90% ni tashkil qilgan ichki ishlar bosh boshqarmasi kasbiy tayyorgarlik bo'limi tomonidan 100% shaxsiy tarkib o'rtasida xodimlarning kasbiy bilim mahorati test jismoniy va jangovar tayyorgarligi hamda quroldan foydalanish qismlarga ajratish yig'ish va o'q otish bo'yicha maxsus sinovlar o'tkazildi ushbu sinovlarni to'qson besh foiz xodimlar muvaffaqiyatli bajargan ayrim yo'nalishlar bo'yicha o'ta olmagan besh foiz xodimlarning uch foizi qayta topshirish natijalariga ko'ra vazifalarni bajargan ko'p sonli shaxsiy tarkibning ikki foizi esa vazifalarni qayta o'zlashtirish maqsadida maxsus malaka oshirish markaziga yuborilishi belgilangan bu kabi nazorat sinovlaridan parovard maqsad esa aholimiz xavfsizligi va jamoat tartibini ishonchli ta'minlashga qaratilgan hurmatli fuqarolar sizning xavfsizligingiz ishonchli qo'llarda biz ijtimoiy tarmoqlar orqali o'tkazilgan sinovlar natijalarining asosiy katta qismini tashkil etgan holatlarni namoyish etishga tayyormiz xulosa o'zingizdan deyiladi ushbu munosabatda